Akalar, beton quyish xizmati. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon nomerlarimiz 94 731 18 00. Подушка miz holatini oling, mana подушка larimiz holati. Xo'p, ko'pchilik подушка ni kovlab, chuqurligi 30, eniga 60 qilib qo'yadi. Ha, biz yer tepasiga quydik, sababi ko'chadan yerimiz past. Atrofda olib boramiz, operator. U ko'chani ham olib qo'y. Ko'chadan anchalar past. Xo'p, endi опалубка lar holati. Bo'yi 1 metr, eniga 2 metr. 1,5, 50, 40 hammasidan bor. Holati, xudo xohlasa, yaxshi. Endi bitta ishda ishlayapti. Yangiladik. Xudo xohlasa, mana bu birliklarimiz. Mana birlik опалубка. 50 ham bor, 50 ga 1 eni. Kimga shunaqa xizmat kerak bo'lsa, Sharxon bo'ylab telefon qilaverasizlar. Xizmatdamiz doim.